Salom barchaga do'stlar. Mana bugun sizlarga ajoyib avtomatik tarzda yana pul ishlash usulini o'rgatib o'tmoqchiman. Bugungi projektimizning, ya'ni dasturimizning nomi Digital Quiz deb nomlanadi. Bu programma orqali doimilik reklama ko'rib pul ishlab topishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni qanday qilib? Programmaga kirganingizdan so'ng albatta programmaning manzilini video ostida qoldiraman. Programmaga kirganingizdan so'ng mana bu yuqoridan nachat tugmasini ustiga bosasiz. Va mana bu joyda so'rayapti sizdan eng yuqori raqamlarni ustiga bosishingizni. Ya'ni bu yerda 9 yuqori mana e'tibor bergan bo'lsangiz, yashil chiroqcha yonida yuqorida chiziqcha 8, 6, 1 va 2. Testdan o'tganingizdan so'ng sizni sayt avtomatik reklamaga o'tkazadi. Reklamani 15 sekund atrofida, 20 sekund atrofida ko'rganingizdan so'ng sayt sizga o'zining coinlarini beradi. 75 coin olganingizdan so'ng X tugmasini bosib, yana saytga qaytasiz. Bu yerda har bir reklamani ko'rganimiz uchun pul ishlab topamiz, do'stlar. Yana bir ajoyib yo'li bor buni pul ishlashni, ya'ni avtomatlashtirish orqali. Mana reklamani ko'rib bo'ldi, X tugmasini bosamiz, do'stlar. Sizlarga bir botni tavsiya qilaman. Bu bot sizning o'rningizga pul ishlab topadi. Ya'ni bot hech qachondan nacha tugmasini bosib, faqatgina yuqori sifrlarni to'g'ri bosmaydi, lekin bu yerda yana bir yo'li bor. Men misol uchun faqat yuqori raqamlarni bosganimiz uchun emas, men misol uchun eng past raqamlarni ham bosib reklamaga o'tishimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun 1 4 4 0 4. Bo'l do'stlar. Nator tersakan bizni reklamaga yo'naltiryapti. Ya'ni bu biz nator teramizmi, tor teramizmi pul ishlab topishimiz mumkin degani do'stlar. Reklamaga yo'naltirgandan so'ng agarda reklamaga siz perity qilib reklamaning ichigacha kirsangiz, mana misol uchun hozircha nator deyapti, yuqoriroq miqdorda coin berishni boshlaydi. Bu boshdagilar ko'tarib bermaydi coinlarni, lekin shu tarzda reklamani ko'rishni boshlasangiz, ya'ni 15 sekundlik reklamani 15 sekunddan so'ng X ni bosmasdan подробнее yoki перейти degan tugmasini bosib reklamani ichiga kirib ko'rsangiz, coinlarni yuqoriroq berishni boshlaydi. Mana do'stlar, reklama to'liq ko'rishingiz shart. Mana hozir bizda 1 minutgacha reklama berib yubordi. Hech qisi yo'q. Hozir sizlarga juda ham ajoyib yo'lni tushuntirib o'taman. Ya'ni avtomatik tarzda reklamalarni va misollarni ichib biz reklamalarni ko'rish yo'lini tushuntirib boraman do'stlar. Reklamani ko'rib bo'ldi, X tugmasini bosamiz. Qarang do'stlar, men sizlarga buni ham video ostida qoldiraman. Macros botini tavsiya qilaman, ya'ni Macros boti nima qilib beradi? Macros boti bizning o'rnimizga nachat tugmasini bosib, misollarni to'g'ri ichadimi, noto'g'ri ichadimi, va bizga pul to'layapti. Shu misollarni ustiga bosib, reklamani ko'rib va подробнее degan tugmani ham bosib, reklamani ichigacha kirib, ya'ni ortiga qaytib X tugmasini bosib, yana ortga qaytadi, mana shu saytga qaytib o'tib, yana nachat tugmasini bosib, ya'ni biz uchun qiladigan ishimizni u bajarib beradi. Buning uchun sizlarga Macros botini yuklab, telefoningizga yuklab olishingizni tavsiya qilaman. Programmaning manzili ham, Macros botining manzili ham video ostida bo'ladi. Bemalol video ostidagi manzildan o'tib Prolojeniyani ham, Macros botini ham yuklab olishingiz, telefoningizga o'rnatib olishingiz mumkin bo'ladi. Buning uchun Macros botiga kiramiz. Bot yuklab olish uchun manzildan o'tganingizdan so'ng saqlanib, Nagandex disk tugmasini bosamiz. Bosgandan so'ng mana bu yuqorida e'tibor bergan bo'lsangiz, strelka tugmasi bor. Buni bosamiz va saqlanib здесь degan tugmachani bosamiz. Bosgandan so'ng botni yuklab oladi. Botni yuklab oladi. Mana botni yuklab olgandan so'ng orqaga X tugmasini bosib, mana bu botni ustanovka qilib olamiz. Ustanovka qilib olishdan avval Play Market ilovasi orqali Macro Droid degan botni telefoningizga yuklab olishingiz kerak bo'ladi. Buni ham hozir qanday yuklab olish kerakligini ko'rsataman va manzilini ham qoldiraman video ostida. Albatta o'tib birinchi Macro Droid botini yuklab olamiz va hozir ko'rsatganimdek Macro Droid botni ichiga hozirgi tortgan ilovamni o'rnatamiz. Buning uchun Macro Droid botni Play Market'dan qidirib top. Mana do'stlar,
men qo'ygan manzil orqali o'tsangiz, birinchi o'rinda Play Market Macro Droid degan manzil orqali o'tsangiz, men manzillarni tushunarli holatda qoldiraman. Play Marketga sizni yo'naltiradi va mana bu botni ustunovka qilib olishingiz kerak bo'ladi. Menda ustunovka qilib bo'linganligi uchun menda hozircha ochish tugmachasi bor. Men botni ochaman. Ochgandan so'ng boyagini tortib olgan botimizning ichki dasturini shu botga o'rnatishimiz kerak bo'ladi. Mana do'stlar va mana buni bosib Macro Droid botini tanlaymiz. Mana. Botga kirgandan so'ng ozgina botni ustunovka qilib olamiz, ya'ni sozlab olamiz. Buning uchun sal yuqoriga ko'tarsak, zadirishga 10 sekund degan joyini ustiga bosamiz va nastroy tugmachasini bosamiz. Sekund degan joyida 10 turibdi, shuni ichmaganda 17, 16, 18, 19 gacha ko'tarib qo'yishingiz mumkin bo'ladi va 18 gacha deylik. OK tugmasini bosib past e'tibor bergan bo'lsangiz, tumaloq va pluscha tugmachasi turibdi. OK tugmasini bosamiz. Menda уже o'rnatilganligi uchun уже существует, ya'ni bor deyapti. Bo'ldi do'stlar. Shu botni o'rnatgandan so'ng ilovaga qaytib o'tamiz. Mana do'stlar, ilova qaytib o'tgandan so'ng botni ishga solish uchun mana bu kuluch tugmasi ustiga bir marta bosamiz. Bo'ldi do'stlar, bot biz uchun o'zi avtomatik tarzda misollarni yechib reklamani ko'rishni boshlaydi. Reklamani bot oxirigacha ko'radi va reklamani podrobniy degan joyigacha bosib reklamani ko'rib va ortga qaytadi. Bu ozgina kutamiz. Mana 2-3 sekund qoldi. Mana do'stlar, bot reklamaga kirdi. Bo'ldi mana. Reklamani ko'rib bo'ldi va 2-3 sekunddan keyin orqaga qaytadi. Mana bizga +75 coin berildi. Bo'ldi, yana saytga qaytdik, yana misollarni bot yechishni boshladi. Bo'ldi, shu tariqa bot sizning o'rningizga pul ishlashni boshladi. Do'stlar, maslahatim uxlashingizdan oldin albatta telefoningizni zaryadkaga qo'yib, ilovani telefoningizga o'rnatib va Macros dasturini ham telefoningizga o'rnatib, yoqib qo'yishingiz maslahat beraman. Ertalabgacha sizga kerakli miqdorda pulni ishlab qo'yadi. Har kuni uxlashdan oldin shu jarayonni takrorlasangiz, 200-300 rublgacha pul ishlab topishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Albatta sayt to'laydi. Do'stlar, sayt minimal summani yig'ib olganimdan so'ng albatta pul yechish jarayonini ham ko'rsatib o'taman. Hozirda men ham endi boshladim, shuning uchun hozircha bu videoda ko'rsata olmayman. Do'stlar, agarda videolarim sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta video ostiga like qoldiring. Sizlarga iloji boricha yaxshiroq, sizlarni qiynamaydigan darajada pul topish yo'llarini o'rgatib boraman. Do'stlar, keyingi video roliklarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.